Hamma uchun vijdon erkinligi kafolatlanadi. Har bir inson xohlagan diniga e'tiqod qilish yoki hech qaysi dinga e'tiqod qilmaslik huquqiga ega. Diniy qarashlarni majburan singdirishga yo'l qo'yilmaydi. Jamiyat tarixining barcha davrlarida inson va e'tiqod tushunchalari har doim yonma-yon yashab kelgan. Hatto ibtidoiy jamoat tuzumi paytida ham ilk ajdodlarimizning o'ziga xos diniy tasavvurlari, aqidalari mavjud bo'lgani arxeologik tadqiqotlar jarayonida o'z isbotini topgan. Ona vatanimiz ham azaldan dunyo sivilizatsiyasining qadimiy beshiklaridan biri ekani ortiqcha e'tirofga muhtoj emas. Ming yillar muqaddam ham bu zaminda hayot qaynagani, madaniyat, ilm-fan rivoj topgani tarixiy manbalardan yaxshi ma'lum. Binobarin, tarixning turli davrlarida yurtimiz hududida turli diniy ta'limotlar keng qanot yoygani ham bu yerda diniy bag'rikenglik o'zining uzoq o'tmishiga ega ekanini ko'rsatadi. Olib borilgan arxeologik tadqiqotlar natijasida buddaviylik, nasroniylik va boshqa bir qator dinlarga oid juda ko'p nodir ashyolar qo'lga kiritilgani ham fikrimizni yaqqol tasdiqlaydi. Bu diyordan islom olamining eng dono ulamolari, xususan Imom al-Buxoriy, Abu Iso at-Termiziy, Bahouddin Naqshband, Abdul Xoliq G'ijduvoniy, Najmiddin Kubro, Abu Mansur Maturidiy, Burxoniddin Marg'iloniy singari ulug' mutafakkirlar yetishib chiqqanlar. Ular yaratib qoldirgan boy ma'naviy meros bugungi kunga qadar musulmon dunyosining bebaho xazinasiga aylangan. Yaratganga shukrlar bo'lsin kim. Yurtimiz istiqlolga erishib, osmonimiz uzra xurlik quyoshi baxdi. Yurtboshimiz rahnamoligi ostida milliy an'ana va urf-odatlarimiz, tarixiy qadriyatlarimiz qayta tiklandi. Ulug' allomalarimiz siymosiga, ularning sharafli hayot yo'li va bebaho merosiga munosabat tubdan o'zgardi. Islom olamining buyuk ulamolari bo'lgan bir qator ajdodlarimizning tavallud sanalari keng miqyosda nishonlandi. Biz din bundan keyin ham aholini eng oliy ruhiy, axloqiy va ma'naviy qadriyatlaridan, tarixiy va madaniy merosdan bahramand qilishi tarafdorimiz. Yurtimizda 130 dan ortiq millat va elat, 16 ta turli diniy konfessiya vakillari bir oila a'zolaridek ahil inoq hayot kechirib, vatanimiz ravnaqiga munosib hissa qo'shmoqdalar. Asosiy qomusimizda O'zbekiston fuqarolari tili, dini, irqi, e'tiqodi, jinsi, ijtimoiy kelib chiqishidan qat'iy nazar, qonun oldida barobar ekani kafolatlangan. O'zbekiston aholisining 90%ga yaqinini musulmonlar tashkil etgani holda, barcha din vakillariga nisbatan erkinlik va shart-sharoitlar yaratilgan. Bizga aytishyapti, bizni missionerlik harakatlariga emush yo'l bermagani uchun bu yerda diniy bag'ri kenglik yo'q. Mana bu hujjatlar Helsinkida chiqadimi? Mana yaqinda Belgiyadan norasmiy tashkilotlar, missionerlik tashkilotlarining o'zini katta-kattagina korporatsiyaga o'xshagan uyushmalari bor. O'sha yerdan kelib chiqqan bu hujjatlar, o'sha yerda tayyorlangan hujjatlar bu allaqachon siyosiy instrumentga aylangan. Ya'ni O'zbekistonda, misol uchun O'zbekistonning o'zini manfaatini dunyoda manfaati boshqa manfaatlarga biroz zid kelayotgan joyda shartta o'shanaqa hujjatlarni bizni boshimizga urishga harakat qilyapti. Yevropada ham mana men qancha konferensiyada bo'lsam, o'sha rasmiy nutqlarda bir narsa gapiriladi-yu, lekin bu yoqdan chiqib ketganimizda shaxsiy o'sha mutaxassislar bilan qo'shtirnoqda aytyapman. Gaplashayotganimda ular aytadiki, siz siyosiy romantik bo'lmang. Axir bu allaqachon siyosiy instrumentga aylandi. Mana shunga o'xshagan hujjatlar. Ya'ni siyosiy bizga taziq o'tkazish, o'zini manfaatini ilgari surish,
iqtisodiy manfaat bo'ladimi? Bu yerda siyosiy manfaat bo'ladimi? Missionerlik mana shu bizga o'tkazilayotgan ta'ziqni bir shahobchasi va bir instrumenti bo'lib qolgan. Raqamlarni o'zi bizga ko'rsatib beryapti. Bu yerda real ravishda diniy bag'ri kenglik mavjudligini. Jahonda to'rtta din bor va ularning har biri o'zi haq ekanini ilgari suradi. Agar biz qay birimiz to'g'ri yo'ldamiz deb tortishsak, hech qachon totuv bo'la olmaymiz. Aksincha bo'linib ketamiz. Xo'sh, biz nima qilishimiz kerak? Biz barcha bilan hamjihat, tinch totuv yashamog'imiz, bag'ri keng bo'lmog'imiz darkor, toki yaratganning g'azabiga duch kelmaylik. Вот традиции Mamlakatimizda juda ko'p millat va elat vakillari istiqomat qiladi. Har bir millatning an'analari, qadriyatlari ham davlat tomonidan ham bag'ri keng xalqimiz tomonidan hurmat qilinadi va qo'llab-quvvatlanadi. Эти традиции очень давние. Bizning zaminimizda O'zbekistonda pravoslavlar va musulmonlar hamjihatlikda ahil-inoq yashab kelishgan. Biror marta ham nizo yoki kelishmovchilik bo'lmagan. Сюда приезжали в нам Узбекистан приезжали Bizning yurtimizga tashrif buyurgan Birlashgan Millatlar tashkiloti vakillari ham musulmonlar va pravoslavlar o'rtasidagi do'stlik, o'zaro hurmat, ehtiromni ko'rib hayratda qolishgan hamda bu do'stona munosabatni butun dunyoga ibrat bo'la olishini ta'kidlashgan edi. Что этот опыт уникален для всего мира. Прежде всего, я хочу сказать, что очень рад, что тоже католическая церковь. Avvalo mamnuniyat bilan shuni aytishni istardimki, O'zbekistonda katoliklar ham o'z mazhabiga e'tiqod qilish, diniy rukunlarni ado qilish uchun hamma imkoniyatlar yaratilgan. Имеем 5 приходов в Узбекистане. Это прежде всего этот приход, в котором сегодня Ayni paytda Toshkent, Samarqand, Buxoro, Farg'ona va Urganch shaharlarida katolik ibodatxonalari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. O'zbekistonda istiqomat qilayotgan, ajdodlari e'tiqodiga sodiq qolib, katolik an'analariga itoat etib kelayotgan polyak, ukrain, rus, arman va boshqa millatga mansub dindoshlarimiz ushbu muassasalarda ibodat uchun keladilar. Ikki yilcha avval Toshkentdagi ushbu ibodatxonamizda madaniy-ma'rifiy tadbir o'tkazgan edik. Unda faqat katoliklar yoki xristianlar emas, balki musulmonlar, yahudiylar ham ishtirok etdi. Shuning o'ziyoq barchamizning e'tiqodimiz farqlansa-da, qalblarimiz yaqinligidan, barchamizning niyatimiz turli yo'llar bilan bo'lsa-da, yaratganning roziligini olish ekanidan dalolat beradi. Дружно и мирно жить тоже и с другими, которые идут к тому же самому Богу, но по другим путям. Мы сейчас находимся на территории Biz hozir Buxoro yahudiylari diniy jamoasining sinagoga hududidamiz. Bu yerda diniy rasm-rusumlarimizni to'laqonli bajarishimiz, muhim tadbirlar o'tkazishimiz uchun barcha shart-sharoitlar va imkoniyatlar yaratib berilgan. Слава Богу, на сегодняшний день мы в Ташкенте имеем армянскую церковь. Yaratganga shukurki, O'zbekistonda turli millat vakillari qatori biz armanlar ham din va e'tiqod erkinligidan bahramand bo'lib kelyapmiz. Toshkent va Samarqand shaharlarida rasman ro'yxatdan o'tgan arman cherkovlari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Конечно, нужно отметить благосклонность государства. Albatta, serquyosh vatanimizda istiqomat qilayotgan kamsonli millatdoshlarimiz uchun berilgan bunday erkinlik uchun hukumatimizdan cheksiz minnatdormiz. В Узбекистане, если бы не демократическое общество, если бы не демократический Bu O'zbekistonda demokratik tamoyillar barqaror rivojlanib borayotganidan dalolat beradi. Мы никогда в Ташкенте бы не имели бы армянской церкви. Многие, не только мы, примерно 150 национальностей живут.
Bu ülkede yüzden ziyat millet ve elat vakilleri yaşayotgan bo'lsa, ularning har biri hozir men aytgan fikrlarni tasdiqlashi mumkin. Davlat diniy konfessiyalar o'rtasidagi tinchlik va totuvlikni qo'llab-quvvatlaydi. Bir diniy konfessiyadagi dindorlarni boshqasiga kiritishga qaratilgan xatti-harakatlar, prozelitizm, shuningdek boshqa har qanday missionerlik faoliyati man etiladi. Ushbu qoidaning buzilishiga aybdor bo'lgan shaxslar qonun hujjatlarida belgilangan javobgarlikka tortiladilar. Bugungi kunda missionerlik xuddi diniy aqidaparastlik, fundamentalizm, terrorizm, giyohvandlik singari dunyodagi global muammolardan biriga aylangan. Juda ko'p mamlakatlarda bu illatga qarshi kurashish allaqachon dolzarb masalalar qatoridan joy olgan. Chunki u nafaqat insonlarning e'tiqodiga, balki turli din, millat va elatlar orasidagi hamjihatlikka rahna soluvchi salbiy omillardan biri ekani yaqqol namoyon bo'layotir. Ko'pgina xristian o'lkalarda destruktiv yoxud totalitar sektalar deb nomlanadigan ana shunday norasmiy diniy guruhlar xristian dinida rasman tan olingan katolik yoxud pravoslav e'tiqodiga ham jiddiy rahna soluvchi omillar sifatida baholanmoqda. Dunyodagi ko'plab mamlakatlarda ularga qarshi kurashuvchi markazlar tashkil etilgan. Bunday oqimlar, guruh va sektalar tomonidan bir qator og'ir jinoyatlar, terroristik harakatlar sodir etilgani hech kimga sir emas. Bu illat ko'pgina davlatlar qatori O'zbekistonga ham turli yo'llar bilan kirib kelayotgani, xalqimizning asrlar davomida qon-qoniga singib ketgan iymon e'tiqodiga, islomiy qadriyatlariga, ma'naviy-ma'rifiy, ijtimoiy hayotiga soya tashlayotgani barchamiz uchun tashvishlidir. Ona zaminimiz, unda yashab kelayotgan xalqimiz musulmon olamining ajralmas qismiga aylangan. Iymon e'tiqod tushunchalari azal-azaldan xalqimizda ona vatan singari e'zozlanib kelgan. Missionerlik harakatini o'ziga bir murojaat qilsak, hali 10-chi, 12-chi, 15-chi, ayniqsa 16-chi, 17-asrlarda missionerlik juda katta tarixga ega edi. Bu tarix, kechirasizu, qonli tarix. Esimizdan chiqarmaylik. Afrikadagi bularning harakatlari qanday qay holatda bo'lganini ham biz esimizdan chiqarishimiz kerak emas. O'sha dunyo qayerga, misol uchun, mamlakatga bo'ladimi? Dunyoning qay chekasiga olib qay chekasiga borishsa ham o'sha missiyasini, ya'ni o'zini ilohiy tushunchalarini targ'ib qilish. Xo'p, bizga mana shu missiya o'rinlimi bizning mamlakatga, misol uchun, yo bizning mintaqaga? Mana ortimda Ulug'bek haykali bor. O'sha bu biz uchun ramz-ku axir. Xorazmini olinglar, Farg'oniyni olinglar, Marg'inoni olinglar. Nahotki biz uchun o'shandaqa missiya hozir kerak. E'tiqoddan voz kechish, ota-onaga oq bo'lish, vatanga xiyonat qilish singari eng qabih ishlardan sanalgan. Ammo eng achinarlisi, yurtdoshlarimiz orasida ana shunday yot oqimlar, g'oyalar ta'sirida ajnabiy rahnamolar qutqusiga uchib, ajdodlarimiz dinidan yuz o'girib, boshqa dinlarga o'tib ketayotganlar ham uchrab turibdi. Bu esa ham diniy ma'rifiy, ham siyosiy savodxonlikning yetarli emasligi, missionerlarning asl maqsad muddaolardan, ularning haqiqiy qiyofasidan bexabarlikning achchiq oqibatidir. Otun Shovkat, men yaqinda keldim. Necha kun bo'ldi? Mana yengiman da hali ish qilib. Necha kun? 6 oy bo'ldi. Hammi? Necha kun? Yo'q. Farg'onadaman. До этого Necha kun? Да, в исламе был. Да. А nima tush? Был в исламе. Men yangi hali endi. Ha, bratlarim olib kelyapti-da. O'zbekam. Shu mana hozir kitoblarni o'qityapti, ko'rsatyapti. Men hozir qiziqyapman. Nimaga qarayapman?
Nasıl işler? Benim ismim Şokat, familyam Mirzayev. Ruhi ismim, ustozdan ruhi ismim olganman, Sat Usangadas. Bergan qoidalarga amal qilishga harakat qilaman. Musulmon bo'lganman. Betki tanishlar orqali. Unda kitoblarni o'qib, yo'q, bu yerda Toshkentda. Bu yerda hindlarning ibodatxonasi bor deyishgandi. Men hind filmlarini yoqtirardim. Shuning uchun keldim. Yoshim 10. 2 yildan bu yerga kelyapman. Akalarim keladi. Men o'zbekman. Adamman o'zbek. Har juma kuni kim betga tanish bo'lmagan odamlarni iltimos qiladi, kelinglar, o'shalarni ko'ring deb. Qanaqa bu Injilga kirish yo'llarini. Kesin yoshlar pul beradi, menga berdi. Noto'g'ri Qur'onda boshqa, Injilda boshqa. Injilda haqiqat yozilgan, Qur'onda haqiqat yozilmagan. Hozirgi kunda o'sha missionerlik va prozelitizm bilan asosan xristianlikni protestant yo'nalishiga tegishli bo'lgan oqimlar shug'ullanishadi. Bu oqimlar asosan qaysilar? Masalan, biz ko'p eshitamiz, Yehova shohidlari, to'liq injil xristianlari, 7-chi kun adventistlari, adventistlar, metodistlar, mennonit cherkovlari, presbiterian cherkovlari va shu kabi ko'pgina cherkovlar hozirgi kunda missionerlik bilan juda ham faol shug'ullanishyapti. Ularning orasida o'ziga xos musobaqalar bor, kim ko'proq egallash, kim ko'proq o'ziga adeptlarni qo'lga kiritish shu kabi masalalarda musobaqalar ketadi. Bularning asosiy markazlari paydo bo'lish joylari asosan Amerika Qo'shma Shtatlariga borib taqaladi. Siyosatga ham aralashishgacha borib yetdi. Bilamiz, mana hammamiz xabardor bo'lgan o'sha Ukrainadagi oranjvi deb atalgan o'sha revolyutsiyada ham va uni oqibatlari kelib chiqishida ham o'sha protestantizm oqimi vakillarini ahamiyati o'rni katta bo'ldi. Yani ko'rib turibmizki, avval o'tda protestantizmni tarqatishdi. Tarqatishgandan keyin mana shunaqa vaziyatda ulardan foydalanishdi. O'sha namoyishchilarning asosan 70% asosan 70% yoshlar protestantizm oqimi vakillari bo'lishgan o'sha yerda. Chunki endi ular birlashgandan keyin ular endi o'zini odamini qo'yish kerak va ularga yengil bo'ladi. Bundan asosan kim manfaatdor? Bularning orqasida turgan kuchlar manfaatdor. Asosan geosiyosiy o'yinlarni bir bo'lagi bu qoldi. Ommani aslida aldab bo'lmaydi. Ommani o'zi mana musulmonlar bo'ladi, boshqa hatto pravoslavlar, mana pravoslavlarni pozitsiyasini olaylik. Ular ham missionerlikka qarshi rushcha qilib, mana bizga men yaqinda Atets Aleksandr degan bir diniy o'sha pravoslav vakili bilan ancha gaplashdik. U ham menga aytdi: missionerstvo это политический инструмент давления на местные страны. E'tiborli jihati shundaki, xristianlik niqobidagi missionerlarning xatti-harakati haqiqiy xristian ruhoniylarining ham e'tirozlariga sabab bo'layapti. Zero xuddi islom dini singari asl xristian ta'limotida ham missionerlik harakatlarini oqlaydigan jo'yali asoslarni topish mushkul. Shu bois Yehova shohidlari, adventistlar, evangelist baptistlar, injilchi protestantlar singari oqim va mazhablarning missionerlari an'anaviy xristianlik aqidasiga zid g'oyalarni ilgari surmoqda. В мире есть 4 официальных религии. Это буддизм, иудаизм, христианство и ислам. У нас в Узбекистане в основном религия ислама, но имеются и христиане, имеются и иудеи, и частично имеются и буддисты. Dunyoda 4 rasman tan olingan din bor. Buddaviylik, yahudiylik, xristianlik va islom. O'zbekiston aholisining asosiy qismini musulmonlar tashkil qilsa-da, xristianlik, yahudiylik, qisman buddaviylik dinlari vakillari ham bor. Biroq har dinda norasmiy sektalar mavjudligi achinarlidir. Bular hozir tilga olingan hamma dinlarda bor. Men hozir aynan xristian dinidagi sektalar haqida gapirib o'tmoqchiman. Eramizning 4-chi asrdayoq xristianlikda turli firqalar paydo bo'la boshlagan. 18-19-chi asrlarga kelib esa bugungi kunda juda keng tarqalgan baptistlar, adventistlar, 7-chi kun adventistlari kabi norasmiy diniy oqimlar yuzaga keldi. Issiqko'lda, Rossiyaning uzoq sharq mintaqalarida, turli joylarda o'zini Iso Masih deb da'vo qiluvchilar chiqib qoldi.
Появился Христос на Дальнем Востоке, в России, в разных местах. Секты, прежде всего, эти есть группы, которые как-то отклоняются от главного путя, что-то... Sektalar avvalo asosiy yo'ldan yuz burgan, Injilni, Iso Masihning ko'rsatmalarini o'z manfaatlari yo'lida talqin qilmoqchi bo'lgan guruhlardir. Bu guruhlarga kirib qolganlar Yaratganning emas, o'sha sektalarning rahbarlarigagina tobe bo'lib qoladilar. Keyingi paytlarda ularning faoliyati bilan bog'liq turli noxush holatlar quloqqa chalinyapti. Keling, bu missionerlik jamiyatlarining ayrimlari faoliyati va hayot yo'liga qisqacha ko'z tashlaylik. 1996-yilning fevral oyida Yevropa parlamenti 172ta eng xavfli diniy sektalar ro'yxatini e'lon qildi. Bu ro'yxatda Yehovachilar birinchi o'rinda qayd etilgan. Yehova shohidlari tariqatiga amerikalik Charles Tess Russell tomonidan 1870-yillarda asos solingan. Injildan haqiqatni qidirib ovora bo'lmang. Barcha haqiqatlar mengagina ma'lum. Charles Tess Russell. Yehovachilar qiyomat qoyim 1914, 1918, 1925, Ikkinchi jahon urushi paytida 1975, 1986-yillarda yuz berajagini shakkoklarcha e'lon qilgandi. Ammo o'sha yillarda Iso Masih ham zuhur etmadi, mashhar ham voqea bo'lmadi. Shu bois ko'pgina maslakdoshlar Russell tariqatini tark etishgan edi. Ular o'z qarashlarini ommalashtirish maqsadida turli mamlakatlarda o'z vakolatxonalarini ochishgan. Yuzdan ziyod tilda, jumladan o'zbek tilida ham varaqa, kitob va jurnallarni nashr qiladilar va tarqatadilar. Hozirgi kunda masalan bitta misol oladigan bo'lsak, Yegogohlarni Starojivoy boshlanadi degan jurnallari bor. Har oyda chiqadi. Uni 1 yil, 1 oylik, 1 oylik tirajı 300 million dona ekan. Bu bir necha 100 xil tillarda chop qilinadi. Bir nazar tashlaydigan bo'lsak, masalan, bu qanaqangi oliy navli qog'ozga, qanday bir yuksak did bilan kompyuter texnologiyasi bilan chiqarganiga ko'zimiz tushadi. Bu shuni o'zi aytib turibdiki, buning orqasida qanchadan qancha katta mablag' aylanishligi. Bular hech qachon tekinga tarqatilmaydi. Boshda tekinga tarqatilishi mumkin, lekin keyinchalik Yehova guvohlarining a'zosi bo'lgandan keyin ularning hammasi sotiladi. Bu o'zingiz hisoblab chiqishingiz mumkin, 300 million tirajli jurnaldan bir oyda qancha sof daromad ko'riladi. Qolaversa, o'tgan yili 2007-yil yanvar oyida Nyu-Yorkdagi Международный штаб-квартира церкви e'lon qilgan ma'lumotda aytiladiki, 2007-yilga 25 milliard dollar pul ajratilgan. Bu musulmon davlatlarda va musulmonlar orasida xristian dinini tarqatishlik uchun deb xabarni tarqatgan edi. Ko'pgina shahrimizni, ko'pgina joylarida, yo'llarda bo'lsin, kvartirama-kvartira bo'lsin, kitob tarqatish, audio video kassetalar tarqatish, yo'l-yo'lakay insonlarni to'xtatib, ularga savol-javob qilish holatlari amalga oshirilmoqda. Bu hozirgi kundagi mahalliy aholi, bu o'zbekmidi, boshqa din vakillarimidi, bularni o'zlari tanlagan yo'l, o'zlarining dinlaridan qaytarish uchun ular astoydil harakatlarni olib bormoqda. Shunaqangi holatlar bo'ldi. Diniy qo'mitasiga shunday ayollar keldiki, meni qizim bir tatar ayol keldi. Meni qizim shu qaysidir sektaga a'zo bo'ldi, boshqa yaxshi yurdi, odobli bo'ldi, axloqli bo'ldi, xursand bo'ldim, hattoki deb aytyapti. Lekin 2-3 oy o'tgandan keyin ona bola yashayotgan kvartirani sotaman deb qarqasha qildi. Nima uchun? Men kvartiramni sotib, kvartiram pulini shu jamiyatimga o'tkazaman. Xayriya ishlarini amalga oshirishlik uchun men o'zim hissamni qo'shishim kerak deb onasiga kelib qarqasha qildi. Onasi bu uyni sotadigan bo'lsa, onasi ham qiz ham ko'chada qoladi. Yurtimizda Yehovachilar dastlab o'tgan asrning o'rtalarida kirib kelgan. Ayni paytda ular asosan poytaxtimizda va Chirchiq shahrida goh oshkor, goh yashirin tarzda faoliyat yuritmoqda.
Ular hatto voyaga yetmagan go'daklarni ham o'z saflariga tortishdan tap tortmaydilar. Bu esa barchamizni xushyorlikka, ehtiyotkorlikka chorlaydi. Ular chop etayotgan varaqalarda hatto Qur'on oyatlari, islomiy duolardan foydalanilgani, Injildan ba'zi iqtiboslar keltirilgani ularning qay darajada subutsiz va ikki yuzlamachi ekanini ko'rsatadi. Demakki, ular o'zlarini bevosita islomga aloqador deb ko'rsatib, sodda musulmonlarni chalkashtirish, o'z dini va e'tiqodidan yiroqlashtirishni ko'zlaydilar-u, asl niyat esa boshqa. Aholining e'tiqodiga putur yetkazib, ularda boshqa diniy oqimlarga mayil uyg'otish, shu orqali orqadan payt poylayotgan xomiylar uchun aqidasi sust, murtad va manqurt o'ljalarni yetkazib berishdan iborat. Bunday harakat va maqsadlarni to'liq Injil xristianlari cherkoviga mansub tashkilotlar faoliyatida ham ko'rish mumkin. Ular musulmonlarni, shuningdek katolik va pravoslav e'tiqodiga mansub kishilarni ham o'z taraflariga og'dirib olish maqsadida keng ko'lamdagi targ'ibot, tashviqot ishlarini olib boradilar. O'tgan asrning boshida AQShning Kanzas shtatida Charles Parham tomonidan asos solingan bunday oqim tarafdorlarini bugungi dunyoning barcha hududlarida uchratish mumkin. Jumladan, mamlakatimizda ularning missionerlik faoliyati bilan shug'ullanib yurgani haqida bir qator holatlar qayd etilgan. Ularning ko'pchiligi yoshlar ekan. Ularning faoliyatida biror mo'jizani men ko'rmadim. Bu xatti-harakatlarni gipnoz deymizmi, ruhiy ta'sirmi? Bunaqa ishni umuman yaxshi tayyorgarlikdan o'tgan dahriy odam ham qila oladi. Faqat inson ruhiga qandaydir yo'l bilan ta'sir ko'rsata olsa bo'lgani. Buning biror ajablanarli tomoni yo'q. Ular asosan g'or, tajribasiz yoshlarni tezroq va osonroq o'zlariga og'dirishadi. Ularning o'zidan so'rasangiz, biz turli kasalliklarni davolaymiz deyishadi. Bolalar duo o'qiyversa, kasallik o'z-o'zidan tuzalib qolarmish. Bitta bolaning hatto tish og'rig'i ham to'xtaganmish. Yana kimni davolashganini bilmayman, faqat duoning kuchi bilan o'sha bolaning tishi og'rimay qolganmish. Bunaqa ishlarning yana kimga keragi borligini bilolmadim. Qandaydir shaxslar o'zining yangi g'oyalarini ishlab chiqib, odamlarni asosan ishonuvchilar ichidan kirib qolgan, ayniqsa yoshlarni o'z tarkibiga kiritishib, ularni o'zlarini yangi topgan yo'nalishlariga kiritishga harakat qilishadi. Ayniqsa o'sha shu sektaga a'zo bo'lib kirganlarni ichida ishonuvchi odamlar ko'proq bo'lgani uchun boshqa bo'lgancha albatta ular shunaqalarni tanlashadi. Ularga ko'p pullar va'da qilishi mumkin, ularga amallar va'da qilishi mumkin. Yoki bo'lmasam Alloh nomi bilan ularni haddan tashqari o'zlarining g'oyalariga ishontirib, ruhiy, mafkuraviy, kuchli ta'sir qilishib, ularni qandaydir bir yo'nalishga, o'zlarini yo'nalishiga olib kirib qo'yishadilar. Jannatga kirelik deb harakat qilyapmiz-da. Bu Masihda, Iso Masih ummatimiz. Bu oqimlarning da'vatchilari va ruhoniylari Injildan turli iqtiboslarni ro'kach qilib, diniy qo'shiqlar kuylab, har xil ko'ngilochar tomoshalar uyushtirib, sodda tinglovchilarga barcha muammolarni hal etishni, biznesdagi muvaffaqiyatlarni, navqironlik, salomatlik va albatta muqaddas ruh bilan muqarrar yaqinlashuvni va'da qiladilar. Bunday aql bovar qilmas mo'jizalarning amalga oshuvi uchun esa talabgorlardan xoh islom, xoh pravoslavlik, xoh buddaviylik bo'lsin, o'z e'tiqodlaridan yuz burib, yangi aqidani tanlash talab etiladi. Darvoqa, ular musulmonlarni yo'ldan ozdirish uchun ayricha, o'ziga xos usullarni qo'llaydilar. Ular islom diniga e'tiqod qiluvchilarni o'zlari tomonga og'dirishning alohida dasturini ishlab chiqishgan. O'zbek tilidagi da'vatlar aynan shu millatga mansub bo'lgan, o'z dinidan yuz burib, boshqalarni ham shunga chorlashga tayyor turgan ruhoniylar tomonidan olib boriladi.
Aslida bunday kimsalarni o'zbek deb atamoq joiz bo'lmasa kerak. Chunki millatning asl farzandi hech qachon o'z vataniga, e'tiqodiga xilof ish tutmaydi. Turdiyev Jasur Hamroyevich 1978-yilda Chimkent shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek. 2000-yilda Moskva ilohiyot institutini tugatgan. To'liq Injil xristianlari cherkovining ruhoniysi. Jasur Turdiyev mazkur diniy oqimning mutaassib vakillaridan biri sifatida O'zbekiston Respublikasi fuqarolari o'rtasida to'liq Injil xristianlari cherkovi g'oyalarini keng yoyish maqsadida missionerlik va prozelitlik faoliyati bilan shug'ullanadi. Anneta Boshev 1948-yilda tug'ilgan. Janubiy Afrika Respublikasi fuqarosi. Missionerlik va prozelitlik g'oyalarini tarqatish maqsadida xorijiy klerikal markazlarning emissari sifatida O'zbekistonga kelgan. To'liq Injil xristianlari cherkovi vakillarini mahalliy aholi o'rtasidagi targ'ibot, tashviqot ishlarini yanada jadallashtirishga chorlab kelgan. Anneta Boshev respublikamiz hududidan chiqarib yuborilgan. Aka-ukalar, opa-singillar, men uzoq Afrikadan mahalliy O'zbekiston xalqini Injilga ergashtirish borasidagi ishlarni kuchaytirish uchun keldim. Bizga ergashibgina gunohlarni yuvish va halovat topish mumkin. Shunday ekan, boring va da'vat qiling. Toshmatov Dilshod Jo'rayevich 1982-yilda tug'ilgan. Millati o'zbek. Dilshod Toshmatov to'liq Injil ta'limoti Iso Masih prozelitar guruhining faol targ'ibotchisi sifatida xususiy manzillarda noqonuniy diniy yig'inlar uyushtirib, mahalliy millat vakillaridan iborat talabalarni protestantlik yo'nalishidagi xristianlik aqidalari va g'oyalarini qabul qilishga da'vat etib kelgan. Dilshod Toshmatov sud organlari tomonidan ma'muriy javobgarlikka tortilgan. O'zbek tilida kattalar va bolalarga mo'ljallab chop etilgan prozelit o'quv qo'llanmalari va da'vatnomalarining o'zi yo'q. Bu tashkilotning mamlakatimiz taraqqiyoti, millatimiz kelajagi uchun qanchalik tahdid solishini ko'rsatib turibdi. Ko'rib turganingiz ulfatlarning shirakayf majlisi emas. Balki masihiychilar diniy missionerlik oqimining tungi anjumanidan lavha xolos. Nega aynan yarim tunda degan savolga javob topish uchun boshni qotirish shart emas. Mana bu ruhshunos mutaxassis psixotexnik yordamida olomon ommaviy jazava holatiga tushiriladi. Ushbu oqim rahnamolari ibodat va da'vat niqobi ostida o'z ishqibozlariga bunday telbavor holatga ilohiy tus berishadi. Muqaddas ruh bilan aloqaga kirishish deb uqtirishadi. В какой-то момент мой сын был, когда ему было 19 лет, он был ходил в эту секту и изучал вот они вот O'g'lim 12 yoshga kirganda shu sektaga qatnay boshlagandi. Avvaliga uncha e'tibor bermagandim. Keyinchalik unda turli o'zgarishlarni payqay boshladim. Kunlarning birida u mashg'ulotlardan uyga hayajonlanib keldi. Aytishchi, shu kuni sekta rahbari uni cho'qintirgani uchun uning tanasiga muqaddas ruh kirganmish. Busi bilan men uning ko'zlariga qarab qo'rqib ketdik. Uning xushi joyida emasdi. Keyin bilishimcha, ular o'zimizning pravoslav an'analarini esga ham olishmas ekan. Ular asosiy e'tiborni faqat moddiy manfaatdorlikka qaratishar ekan. Ularning fikricha biz yaxshi yeb ichishimiz, kiyinishimiz, sog'lom bo'lishimiz uchun faqat shu sektaning
ularning talablarini bajarib, ular aytgandek ibodat qilishimiz, boshqa narsalar bilan ishimiz bo'lmasligi kerak ekan. Ular bu gaplarni aynan Xudoning nomidan aytishi odamning jahlini chiqaradi. И об этом надо молиться, просить Бога и верить в Бога. Достаточно веры, работать над собой не обязательно. В чем это самое? Вот молитесь, и все у вас будет. Aslida ular bu sho'rliklar ongini o'tmaslashtirish orqali gipnoz holatiga solishgan xolos. Bu holat masihiychilar uchun o'ziga xos ruhiy afyun vazifasini o'tadi. Faqat ana shu jazava paytidagina yangi tarafdorlarning miyasini tez va oson og'ulash mumkin. Xushyor, es-hushi joyida bo'lgan kishilar ularning telba teskari qarashlaridan mantiq axtargan, oxir-oqibat bu oqimning qanchalik asossiz ekanini anglashi oson bo'ladi. Ko'rib turibsizki, mana xalqdagi ayrim odamlardagi ishonuvchanlik ularni mana xuddi shunday juda ham tushunib bo'lmaydigan darajadagi o'zgarishlarga ruhiy holatini olib kelishini biz ko'rib turibmiz. Sektalarga kirgan, kirib qolgan va nima uchun kirishi mumkin bo'lgan tahlillarni biz tekshirganimizda bularning ichida har xil ruhiy kasallikka uchraganlari ham borligi ma'lum bo'ldi. Yana bir guruhlar borki, nihoyat o'zini soddaligi, ishonuvchanligi, laqmanligi bilan shu sektalarga kirib qolishadi. Bular aqli chegaralangan va hattoki aqldan kamaygan kishilar, ya'ni oligofrenlar deymiz. Ana shunda bemorlar bor. Masihiychilar o'zlarini gohida protestantlar, gohida Injil aqidalariga sodiq xristianlar, gohida ellikchilar, gohida esa shunchaki xristianlar deb nomlaydilar. Biroq asl xristianlar bunday tashkilotlarning aqidalarini hech qachon tan olishmaydi. Masihiylarning ko'pgina qonun-qoidalari muqaddas manbalardagi ahkomlarga tamomila ziddir. Shu bois rasmiy din peshvolari ularning qarashlarini nafaqat nomaqbul, balki kufr va shakkoklik deb baholashgan. Ellikchilar degan sekta bor. Ular 18-chi asrda paydo bo'lishgan. Nimagadir ular bugungi kunga kelib o'zlarini to'liq Injil xristianlari deb atay boshlashdi. Ulardan buning sababini so'rasangiz, biz asl Injil aqidalariga muvofiq yashaymiz, siz esa unga rioya qilmaysizlar deya iddao qiladilar. Kechirasizlar janoblar. Biz Injilga muvofiq yashayapmizmi, unga nomuvofiqmi? Faqat Xudoning o'zi ustimizdan hukm chiqara oladi, siz emas. Ushbu tashkilotning O'zbekistondagi rahbari Sergey Alekseyevich Nichitayla. Nichitayla получает очень большую поддержку из США. Через разных фондов. Nichitayla asosan Amerikadan, juda ko'p xorijiy tashkilotlardan, jamg'armalardan katta moliyaviy ko'mak olib turadi. U men bu yerga kelgan paytlarimda hali boshliq bo'lmagandi. O'shanda mening yonimga kelib o'zini yepiskopman deb tanishtirdi. Kim sizni yepiskop qilib tayinladi desam, o'zimni o'zim tayinladim degan. Siz sektantsiz dedim. Aytishcha men uni hukumat oldida himoya qilishim kerak ekan. Sizni nima uchun himoya qilishim kerak dedim. Buning uchun menda asos yo'q. Aksincha, sizga o'xshagan larni jazolash kerak, chunki sizlar odamlarni yo'ldan ozdiryapsizlar, aldayapsizlar deb aytgan. Vas nuru naobrot nakazat, потому что вы обманываете людей. Eng achinarlisi shundaki, masihiychilarning domiga ilinayotgan aqidasi sust kimsa o'zini haq deb hisoblaydi va missionerlarning navbatdagi qurboniga, ongsiz manqurtga aylanganini anglamaydi. Bunday kimsalar o'z qalbidan ildizidan judo etilgan. Ular o'z tafakkurlarini zaharlagan g'oyalar ta'siridan o'z birodarlari, opa-singillari, hatto ota-onalaridan ham voz kechishga tayyor. Ayniqsa ekstremistik guruhiga kirgan oqimdagi kishilarni bular psixologik yo'l bilan, ishontirish yo'li bilan, kodirovat dedi, ya'ni kodlash yo'li bilan ularni chuqur Allohga ishonchini ustidan bular boshqa o'zini g'oyasini o'tkazib yuborishga harakat qilib, ya'ni eski boshqacha gapirganda ularni zombilashtirib, manqurtlarga aylantirib qo'yishadiki, sektadagi a'zolar o'zlarini rahnamolari nimani istasa, nimani xohlasa, qanday buyruqni berishsa, shuni bajarishga majbur bo'lib qolishadi. Ular na ota-onasini, na boshqalarni gapiga kiradi,
faqatgina shu sekta rahnamolarinigina gapini qilishga bo'lib qoladi. Men bu yo'lga kelishimda otam qarshilik qilgan. O'q qilaman dedi. Qayt bu yo'ldan dedi. O'zim otam. Ukam aytdi, opa dedi. Men sizga uy olib beraman dedi. O'g'lingiz bor dedi. Ikkita xonali va bitta xonali uy olib beraman opa dedi. Lekin dedi isodan voz keching dedi. Ukam shunday yuziga qaradim. Bitta ota, bitta onadan tug'ilganmiz. Eng kichkin ukam. Sendan voz kechaman ukam dedim. Lekin isodan dedim voz kechmayman dedim. Otamni so'zi yekirmadimmi? Otam-ku. Ochig'i mana bu ayol singari adashgan kimsalar ertaga o'z ona vatanini sotishdan ham tap tortmaydilar. Ular o'zlarining changaliga tushib qolgan yoshlarni asl ildizlari va ma'naviy qadriyatlardan bexabar bo'lgan manqurtlarga aylantirish harakatiga tushishadi. Shu yo'l bilan o'z homiylari uchun tirik o'lja hozirlashadi. Vatan, ota-ona, iymon, e'tiqod kabi muqaddas tushunchalar bunday kimsalar nazdida bir chaqalik qadr-qimmatga ega emas. Bu tashkilotlarning asl maqsad va g'oyalari ham masihiychilarnikidan deyarli farq qilmaydi. Keling, ularning ham faoliyatiga, kirdikorlarga bir ro'v nazar tashlaylik. Tian Irina Maiseyevna 1958-yilda Toshkent viloyati Qibray tumanida tug'ilgan, millati koreys. Irina Tian boshchiligidagi diniy yig'inlarda jami 9 kishi ishtirok etgan. Ulardan 6 nafari balog'atga yetmagan bolalar, 3 nafari Toshkent davlat iqtisodiyot, milliy va axborot texnologiyalari universitetlarining talabalari bo'lishgan. Irina Tian sud organlari tomonidan ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Просто у нас обрезано, что у меня квартира побольше все-таки. Ну, они, во-первых, они сегодня первый раз пришли, дети. Угу. Сказать, что прямо так в кучку вот так. Ну, вот. Как вы же сказали, что они вот постоянно приходят? Нет, они постоянно не приходят. Мы общаемся достаточно взрослые. Угу. Просто сегодня такой день, когда, ну, вот вместе они пришли. Так. И мы с детьми, честно говоря, не поем гимн. Мы поем, вот когда вот, ну, вот взрослые собираемся. Мои книжки. Вот гимны. Мои. Ваши, да? А для чего вот столько экземпляров книг? Не знаю, для чего. Ну вот вы просто собираете и по ним поете гимны, да? Тогда, да? Вот для этого. Да. А где вы их приобрели? Это, знаете, есть дом молитвы, угу. Никитина. Где? Никитина. Это только у меня вот. Среди вот тех, кто вот сейчас... У вас присутствуют гости ваши, да? У меня только. Только у вас, да? У меня здесь собираются очень много людей бывает. Благодать калимасы узбек тилиге ўқирилганда Худонинг инояти, марҳамати деган маънони англатади. Аммо очиқ кўз ва уйғоқ ақл билан уларнинг босиб ўтган йўлига, ғоя ва ниятларига назар ташласак, бу ном шунчаки ортиқча жозиба, ҳавои мақтанчоқликдан бошқа нарса эмаслиги ойдинлашади. Аллилуйя, слава нашему Иисусу! Аллилуйя! Еще раз поднимите руку, кто первый раз. Мы хотим вам кое-что подарить и взять у вас адрес, телефон. Давайте мы поприветствуем еще раз. Аллилуйя, слава Богу! За новых людей, которых Бог приводит к нам. Вы хотите, чтобы ваша жизнь наполнилась счастьем до отказа? Аллилуйя! Чтобы вам не только с Америки посылки присылали, но и с Африки, и с Антарктиды. Тогда давайте будем читать Слово Божие. А если ты будешь вот таким с открытым ртом лежать по дереву, птичка пролетит и какнет тебе в рот. Давайте мы тоже будем для Господа танцевать. Куда учен брат Кто умеет чели? Танцевать, поднимите руку. Чему иначе не болят? Кана колены кутарсенче? Остальные. Кана джонли рот, ищем ябна. Вот кто поднял руки, я буду смотреть. Карайман. Бог будет Куда смотреть на вас. Mana bu pastorning iddaolariga e'tibor bering.
uning o'zi ham haddidan oshganini sezib turibdi. Uning bunchalik kekkayishini ko'rib, nima deyishingni ham bilmaysan kishi. Я буду смотреть, Бог будет смотреть на вас сейчас. Yurtimizdagi din va e'tiqod erkinligi to'g'risidagi qonunlardan o'z maqsadlari yo'lida foydalangan missionerlar ishlarini o'ta ehtiyotkorlik bilan boshladilar. To asl maqsadlarni amalga oshirish payti kelguncha o'zlarini o'ta yuvosh va beozor ko'rsatib kelishdi. Missionerlarning g'oya va maqsadlari, shuningdek ummon ortidagi rahnamolarning saxovati ko'pkina mahalliy koreyslarning e'tiborini tortdi. Osmondan yog'ilib tushmaydi-ku bu xayriya ham. Bu xayriya qilish uchun bu yerda peshona ter qilib, ter to'kish kerak. Bir korxonalarni ochib, ish yurgizish kerak, odamlarni ish bilan ta'minlash kerak. Desam aytdiki, yo'q dedi. Bizga dedi, bu pullar dedi, bu xayriyalar dedi, Los Angeles degan shaharda, Amerika Qo'shma Shtatlarida shtabimiz bor dedi. Shu dedi, dunyo bo'yicha dedi, Evangeliya mazhabiga mansub bo'lgan milliarderlar shu shtabga pul o'tkazib turar ekan, qarang. Anaynaki biz dedi, shu pullarni bizga ham dedi, jo'natadi dedi. Bu pullarni biz keyin dedi, shu xayriya tadbirlariga ishlatamiz. Qo'limga 20 pul bergandan keyin shunaqa bir xursand bo'lib ketdimki, shunaqa turib ketganda undan bir xursand bo'lib ketdi. Mani ismim Imon. Imon. O'zi islom bo'lgan otim. Xudo mani ismimni o'zgartirdi. Masihga ishonishadi. Iso Masihga iymon keltirishganlar. Xristianlar. Ha, masihiylar. Bugun mana shu to'g'risida menga Xudo gapirdi. U Xudo tirik Xudo ekan. Men unaqa Xudoni tirik Xudo gapirishini birinchi marta eshitdim. Xudo hattoki eshik orqali gapirgan kerak paytda. O'tin hayvonlar orqali gapirgan kerak. Eshikni to'xtatib qo'yib, farishtasini olib kelib gapirganlar bor ekan-da, tarix kitoblarida yozilishicha. Ulug'bek yo'q, Ulug'bek. Chaqiruvni gapirish lozim. Yo'q, kelaver. Bo'ldi, televizorga chiqadigan bo'ldi, kelaveringlar. E'tiqodiga dars ketgan bu otaxon o'zi ishongan soxta aqidalar haqida to'lib toshib gapirdi. Ammo Blagodat ibodatxonasi o'zbek guruhining mudiri bo'lmoq Ulug'bek ismli yigit ancha ehtiyotkor chiqib qoldi. U zimdan tahdidli ishora qilib, qariyaga tilini tiyishni amr etdi. Mana shu qarashining o'ziyoq uning asl basharasini ko'rsatib turgandek edi. 1999-yil aprel oyida Blagodat tashkiloti a'zolari poytaxtimizning Jarqo'rg'on ko'chasida joylashgan Hamza nomidagi kinoteatrni xususiylashtirib olishga muvaffaq bo'lishdi. Bir paytlar aholining maroqli xorliq chiqarish maskani bo'lgan ushbu muassasa noqonuniy diniy marosimlar makoniga aylantirildi. O'zbekiston Respublikasi Oliy xo'jalik sudining 2007-yil 21-sentyabrdagi qaroriga asosan haq joyida qaror topdi. Hamza nomidagi kinoteatrni tasarruf etish haqidagi oldi-sotdi shartnomasi noqonuniy deb topildi. Diniy qo'mitaga oddiy musulmonlar murojaat qilyapti. Mana shu missionerlik harakatini biroz to'xtatinglar, biroz buni tartibga solinglar degan ma'noda. Ularni ongini, ularni tafakkurini behurmatdan mana sizlarni payg'ambarlaringiz mana shunday deb haqorat qilyapti. Hozir hamma musulmon dunyo bunga qarshi chiqyapti. Missionerlik hujjatlarida agar qarasangiz, payg'ambarimizga, dinga qarshi bo'lgan qarshi gaplar juda ko'p. Bularni ham nazarda tutish kerak. Va oddiy xalqni, albatta oddiy xalq bularga qarshi chiqadi. Va davlat bu narsani nazarda tutish kerak-ku axir o'zini siyosatida. Bu masala ham juda menimcha dolzarb bugungi kunda. Kim bilsin, Inog'om Yunusov nomidagi mahalla oqsoqollari aholi, ayniqsa yosh avlodni yo'ldan ozdirishni maqsad qilib olgan bu g'ayriqonuniy tashkilot faoliyatiga nuqta qo'yishni so'rab hukumat idoralariga murojaat qilishmaganda yana qanchadan qancha noxush hodisalar yuz bergan bo'ladi. Gap shundaki,
qo'shtirnoq ichidagi ezgulik tarafdorlari so'nggi paytlarda faqat ruslar va koreyslarni o'z saflariga jalb etish bilan chegaralanib qolmasdan o'zbek, qozoq, tatar va boshqa millatlarga mansub musulmon yoshlarning ham miyasini zaharlashga zo'r bera boshlagan edilar. Biz andishali xalqmiz. Ammo har qanday murosayu madoraning ham me'yori, chek-chegarasi bor. Bundan buyog'iga sabr-toqat va andisha ortiqcha ekanini sezgan mahalla otaxonlari bu noxushlikka chek qo'yish tashabbusi bilan chiqdilar. Biz juda qiyinchiliklarni ko'rganmiz, lekin diniy iymonimizdan chiqqan xalq emasmiz biz dedim. Endi mana shunaqangi nojiz joyini topib, bularni dedim, endi chalg'itmanglar bizni dinimizdan dedim. Ayniqsa yoshlarni dedim. Bu bizning kelajagimiz bular dedim. O'zbekistonda olimlar yetarli bo'lsa-da, bizda Amerikadan kelib pul bersa-da, bizni bolalarimizni o'zimizga qarz qilib tayyorlab bersa, kimda vijdon yo'q bo'lganlar? Hech qanaqa vijdonga to'g'ri kelmaydi bu. Maqsadi nima? Maqsadi bizni dinimizga putur yetkazishmi? Bizni oyoq osti qilishmi? Mazkur guruhlarning kirdikorlari fosh etilishi barobarida ulardan katta miqdordagi dori-darmon vositalari ham musodara qilindi. Sud ekspertiza markazi tomonidan o'tkazilgan tekshiruvlar bu dori-darmonlar ko'pi o'z muddatini o'tab, yaroqsiz holga kelib qolgani aniqlandi. Ulardan tortib olingan Sinerix DM dorisi tarkibida psixotrop vositalar tasnifiga kiruvchi pseudoefedrin, guaifenzin kabi moddalar borligi ma'lum bo'lgan. Ushbu holat bo'yicha Mama Cholli laqabi bilan mashhur AQSh fuqarosi 65 yoshli Rais Jan Jin hamda cherkov ruhoniysi 32 yoshli Feliks Li va Blagodat direktori 65 yoshli Ir Kimga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 182 moddasiga asosan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Tegirmonga tushsa butun chiqadigan amerikalik xonim O'zbekistondan yashirin yo'l bilan chiqib ketgan va unga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. Jinoiy ish bo'yicha to'plangan dalillar yetarli bo'lganligi sababli Rais Jaung Ginga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining qator moddalari bilan, ya'ni 246 moddasi 2 qismi, 273 moddasi 2 qismi, 182 moddasi 2 qismi A bandi bilan ayblov e'lon qilinib, qidiruv e'lon qilingan. Hozirda ayblanuvchini qidirib topishga qaratilgan tezkor qidiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Ha. Odatda soxta da'vatchilar o'z o'ljalarini ilintirish uchun jimjimador so'z yoki dollar topolmay qolsalar, darhol psixotrop vositalarga murojaat qiladilar. Bu esa ortiqcha izoh talab etmaydi. Aniqlanishicha, ushbu noqonuniy cherkovga Janubiy Koreyadan AQSh va Qozog'istondan missionerlar tez-tez kelib turgan. Знаете, что пробуждение грядет в Ташкент, сильнейшее. В Ташкент, а потом, я верю, по всему Узбекистану что-то Бог будет. Bilasizmi? Toshkentda va butun O'zbekistonda uyg'onish davri boshlanmoqda. Har bir davr uchun olamonni ergashtira oladigan yetakchilar kerak. Haqiqiy yetakchi ko'p odamlarni biz tomonga og'dirishi, ular bilan ishlay bilishi kerak. И снова Боже, оно просто кричит и говорит о том, что нужен этот лидер, лидер каждого времени. Agar butun O'zbekiston shunday yetakchilar bilan to'lganda, biz uchun ayni muddao bo'lar edi. O'zbekistonda bizning tarafdorlarimiz, ibodatxonalarimiz to'lib ketishini tilayman.
Через все это, чтобы многие люди Узбекистана были переполнены Духом Святым. Я желаю, чтобы было бесчисленное множество преисполненных церквей. Инжил Узбекистанның һәр бер бурчагында һәр даим инсанлар өчен асосий манба булып калсын. Узбекистан өчен айга 100 доллар yetadimi? Оша хамий менгә 2000 доллар бирәм. Сен уны 20 та адамга таркытасан. Карапсаң ки, яңа черковлар вujudга келәди диде. Оша 20 та черковыңга хам хамийлек кыламын. Сенең хаятың, черковдагы хаятың ва черковга хезмәтең адамларны инҗилге киритишкә юнәлтерилеше кирәк. Чөнки менә бу ердә язылгандек, адамларны куткарыш, уларны инҗилге киритишдер. Бу кимсәләрнең гаяләре һәм канунларыбызгә, һәм асри кадриятларыбызгә ва ан-аналарыбызгә тамамыйла зид икәнене хисапка алсак, бу халат милләтебезгә нисбатан katta haqorat ekanini anglash qiyin kechdi. Мне сказали: "Узбек это переводится сам себе хозяин". Менге айтчиларычы узбек өз өзиге бек, хожайин деген маанони билдирар экан. У бошқаларга бўйсинишни истамайди. Бугун шартномага имзо чекади, ҳамма нарсага кўнгандек қилиб кўрсатади ўзини. Хўп, майли дейди-да, билганидан қолмайди. Ўзи хоҳлагангча иш тутади. Ўзбеклар худбинликда ҳаммадан ўтиб тушади. Уларнинг ҳар бири фақат ўзи хоҳлагандек, ўз бошимчалик билан ҳаёт кечиришни истайди. Умид қиламизки, сиз кўрган мана бу манзаралар, мана бу сохта табассумлар остида qanday chirkin maqsadlar, o'y-xayollar, g'arazli niyatlar yashiringanini tushunish uchun yetarli bo'ladi. Qorida aytganimizdek, psixotexnik yordamida odamlar ommaviy psixoz holatiga tushishadi. Ular o'z o'ljalarini bunday behudlik vujudga muqaddas ruhning kirishi bilan bog'liq ekaniga ishontirishadi. Kim Ir va Felix Li xorijdagi Blagodat Biblia kollejida malaka oshirib kelishdi. Oradan qisqa fursat o'tib psixotrop vositalar bilan qo'lga tushganini e'tiborga olsak, xorijdan ular faqatgina xristian arkonlarini o'rganib qaytishmagani ravshanlashadi. Mana bu kadrlar esa Blagodatning Farg'onadagi noqonuniy filialida suratga olingan. Bu esa Narimon Ismoilov, bir necha bor jinoyat qilib sudlangan retsidivist. Ilgari giyohvand moddalar va qurol-yaroq oldi berdisi va talonchilik bilan shug'ullangan. Endi esa insonlar qalbi va e'tiqodini talantaroj qilishni o'ziga kasb qilib olgan. Bu kasb tufayli mo'maygina daromad ham olib kelgan.